Damit Adam degan birodarimiz, ustoz assalomu alaykum. Manot va illatni batafsilroq tushuntirib bersangiz, oldindan rahmat debdilar. Manot bilan illatni usuliylarda ya'ni farqi bor. O'zi asli manot illat, illat manot deydi. Bular xuddi bir ma'noda bir-biriga tushuniladigan lug'at deydi ba'zilar. Sabab, illat, manot bular Qur'oni Karimda, hadisi shariflarda aniq ochiq oydin dalili kelmagan hodisalarni Qur'on va hadislarda ishorasi bor hodisalarga bog'lab, o'sha bog'lashlik uchun sababni topib tayinlashlik mavzularga aloqador. Manot o'zi nota navtun kalimasidan olingan. Manot navtun kalimasining ismi makoni. Lug'atda navtunni alqun, alaqatun deyiladi. Bog'lash. Taalluqli narsa, bir narsaga tegishli deymiz-ku o'zbek tilida. O'zbek tilida taalluqli ham deymiz. O'zi taalluqli degani arabcha so'z, ya'ni bog'liq. Alaqa kalimasidan olingan. Manot bog'liq joy degani. Ya'ni hukmni hukmni. Asl Qur'on oyatida hadisi shariflardan keltirib chiqargan qiyosga aloqador narsani bog'laydigan hukmni o'rni. Illat o'sha hukmning avvalgi hodisa bilan hozirgi hodisaga tushadigan sababiga aytiladi. Misol uchun, mast qiluvchi ichimliklar to'g'risidagi mavzuga buni misol qilsak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda innamal xomru val maysir val ansobu val azlamu rijsum min amalish shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun dedi. Innamal xomr kalimasida mast qiluvchi ichimliklarga ishora bor. Oyat karimadagi xamr arablarning istilohida asaldan, xurmodan achitib olinadigan mast qiluvchi moddaga aytilgan. Va zohiriylardan Davud zohiriy bo'lsalar kerak, o'sha asaldan, xurmodan achitib qilinadigan mast qiluvchi ichimlikdan boshqa ichimliklar muboh degan. Fatvoni bergan juda ham kam doiradagi ba'zi ulamolar va tanqidga uchrashgan. Ulamolar bugungi kunda mast qiluvchi ichimliklar bo'lsin, chekimliklar, hidamliklar bo'lsin, hammasini turini ko'payib ketganligini bilishadi. Endi nima qilamiz? Bu joyda bugungi kunda kanyak, trimadol yoki turli xil bu gereyin, kakayinlar bularni harom ekanligiga Qur'onda oyat bormi desa, oyat yo'q. Hadis bormi desa, hadis yo'q. Hadislarda, oyatlarda kelgan harom mast qiluvchi modda ichimliklar ma'lum ichimliklar edi. Nima qilamiz desa, endi bu joyda qiyos ishga tushadi. Endi manot va illat o'rtaga chiqadi. Qiyosning 4 ta rukni bor. O'sha rukunlardan bittasi illatni topish. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning davrlarida Qur'oni Karimning oyatlari nozil bo'lar ekan, mast qiluvchi ichimliklarni xamir deb nomlanishligi va ularning harom qilinishligiga sabab illat nima edi desa, mast qilishligi edi. Mast qilishligi uchun o'sha xamirni harom qilindi. Bu illatni qanday topamiz desa, shariatning o'zini dalili bilan topamiz. Chunki Payg'ambar alayhissalotu vassalomning oldilariga o'sha sovuq o'lkalardan ba'zi odamlar keldida, ey Allohning rasuli, sizga iymon keltirdik, lekin bizni diyorlar sovuq, shu mast qiluvchi narsalardan ichib turmasak bo'lmaydi, shunga ruxsat bering deganda Payg'ambar alayhissalom kulli muskirin haromun dedilar. Yoki boshqa bir rivoyatlari bor, ko'pi mast qiladigan moddaning, ichimlikning ozi ham harom dedilar. Demak, kulli muskir haromun, muskir mast qiluvchi. Har bir mast qiluvchi harom deganda xamirni harom qilinishdagi illat mast qilishli ekanligini oldik mana. Bu bizga endi illat o'laroq sabab ya'ni kerak bo'ladi. Buni olib bugungi kunda chiqayotgan mast qiluvchi moddalarni topishga harakat qilamiz. Misol uchun deylik, gereyin mast qiladimi? Ha. Gereyin Qur'onda yo'qmi? Yo'q. Lekin illati bormi? Bor. Nima illati? Mast qilishligi. Demak, gereyinni biz manot sifatida olamiz. O'shani
aynan gereyinning illatini Qur'oni Karimda kelgan xamir kalimasiga manot sifatida olamiz. Bog'lash o'rni olamiz va Qur'onda kelgan xamirning harom ekanligi aynan gereyinga ham tushadi deb hukm qilamiz. Qiyosga ko'ra gereyin harom. Endi qiyomatga qadar mast qiluvchi moddalardan nomi nima bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha illat manot orqali harom bo'lib qolaverishligini aytamiz. Mana shu o'zi o'sha ma'nodagi dalillarga ishlaydi. Endi birodarlar, bu suhbatlarimiz dars sifatida inshaalloh robbil alamin juda ko'p manfaatlar, o'zimizga ham manfaat bo'lyapti, kitob ko'ryapmiz, eski ma'lumotlarimizni yangilayapmiz, voqealikdagi hodisalarga kitoblarni solishtirib ko'ryapmiz. O'sha avvalgi suhbatimizda manot va illat masalasida biz bilan bahs qilmoqchi bo'lgan Hizbut Tahrirning ilmdan umuman xabari yo'qligiga dalillardan biri sifatida keldi. Mana bu suhbatimizni manfaatlardan biri, birodarlarimiz. Bizni suhbatimizni eshitayotganlar manot va illat haqida savol beryaptilarmi? Bu bir ma'noda bizni xursand qiladigan, ko'zlagan maqsadimiz hosil bo'lganligiga dalil bu. Bizni nima deyishlardan qat'iy nazar, maqtaganlardan xursand bo'lib boshimiz osmonga yetib ketmaydi, yomonlaganlardan xafa bo'lib yer ostiga kirib ketmaymiz. Bizni maqsadimiz mana shunday ilmiy doirani, darslarni tashkil qilish, odamlarning bunday matnlarni to'g'ri tushunib, kimdir bu joy dorul kufur, bu yerga jihod qilishimiz kerak degan aldovlariga tushib qolmaydigan saviyani maydonga qo'yish maqsadimiz. Alhamdulillahi robbil alamin, bunga hamin qadar bo'lsa-da erishdik. Mana shu savollarga shu javoblar orqali erishyapmiz. Demak, o'sha ma'noga ham bog'lab beraylik. Dor masalasi, ya'ni O'zbekistonni kufr davlati deyishdan manfaat kimga ekan? Asosan din dushmanlariga. O'zbekistonni din dushmanlarigina kofirlarning mamlakati deydi. Davlat boshqaruvi islomiy emas, davlat boshqaruvi demokratik. Uni islomiy davlat deyishlik to'g'ri emas. O'zbekiston islomiy davlat emas, demokratik davlat. Lekin O'zbekistonning diyori, dori Islom diyori hisoblanadi. Islom diyori hech qachon kufr diyoriga aylanib ketmaydi. Islom diyorining ma'nosi nima desa ulamolar hukm deydi. Jumhur ulamolar hukm deydi. O'sha hukm mavjud bo'lar ekan, Islom diyori mavjud bo'laveradi. Hukmni ham sultoniy hukm emas, ya'ni faqat qo'l kesishlik, fohishani toshboron qilish hukmigina emas bu joyda. Balki bandalar amal qilayotgan, aksariyat musulmonlarda zohir bo'lgan, g'olib aholi amal qilayotgan amallarni ham islom hukmi deyiladi. O'sha ma'noda bizdagi illat, namoz o'qiya olyapsizmi O'zbekistonda 5 vaqt? Ha. Aksaringiz o'qiy olyapsizmi? Ha. Ro'molga tazyiq yo'qmi? Bor. Qayerda? Masalan, falon joylarda. Inshaalloh robbil alamin, bugun yana bir xush xabar. Shu masalalarga ham yaxshigina qadamlar bor. Inshaalloh robbil alamin, buni ham yangilik sifatida xushxabarni eshitinglar. Eshitgan bo'lsa kerak, lekin bizdan ham eshitinglar. Bu ham hal bo'lyapti. Lekin aksariyatimizda shar'iy hukmlar g'olibmi? Ha, demak, islom ummatini islom yurti deyiladi. Musulmon mamlakat deyiladi. Buni nima uchun qattiq aytib turiladi, mustahkam turiladi? Nima uchun biz bu masalalarda qarshimizda turgan politlarga imkon bermaymiz? Chunki islom yurti emas bu joy, kofirlarning yurti deyilsa, yerimizni kofirga sotish va bu joydagi musulmonlarning qonini o'sha qurol ko'tarib yurgan fas desa kirib tishlashga tayyor bo'lib turgan xavorij itlariga halol qilib bergan bo'lamiz. Mana bu xatar bor orqasida. Mana shu xatarni oldini olish uchun ilm kerak, birodarlar. Shuning uchun sizga endi, birodarlar, meni qo'yavering. Meni bu gaplarni gapirishlardagi tavakkulim, bu gaplarni gapirishning orqasidan menga bo'ladigan xavotirli ishlarni qo'yavering. Men Allohga tavakkul qilgan, aytayotgan gapim shariatga muvofiq ekanligiga qalbim xotirjam bo'lgan insonman. Bu gapni gapirish oqibatidan savob umid qilaman. Boshimga keladigan qadari ilohiyga eyvalloh tayyorman. Lekin birodar, bu ilmdan siz xabardor bo'ling. Sizga bir kishi O'zbekiston kufr diyori desa,
O'zbekiston kufr diyorida desa bekorlarni 5000tasini aytibsan deysiz. Chunki manot va illat O'zbekistonni islom mamlakati deydi. Islom Yusuf degani yozib qo'yibdi. Nima deyapti? Abror Muxtor Ali aytishicha Izroilmish, islom diyorimish deb kulyapti. Bu Islom Yusuf deb yozilgan profil shunaqa deb yoziladi. O'qishda bu Netanyahu deb o'qiladi. Binyamin Netanyahu deb o'qiladi. O'sha profilni. Chunki o'sha xohlaydi. Izroilni davlat sifatida musulmonlar qabul qilishligini o'sha xohlaydi. O'sha sionizm xohlaydi. Ha, u bosib olingan yerlar bizning yerimiz, musulmonlarning yeri. Ko'ryapsizmi? Shaxsiy adovat, mutaassiblik, marazi, qalbidagi illat, kasallik shar'iy nuqtai nazardan aytilayotgan haqiqatlarga o'zining shaxsiy tushunchasi bilan qarshi chiqyapti. Ertakchi deyapti bizni. Shariatning asos hukmlarini gapirsak, buni qabul qila olmasdan bu Hizb ut-Tahrirni enasi Mahmud va'da bergan edi. Islom diyori ekanligini isbotlab bersangiz, qaytib bu haqda gapirmaymiz degan edi. Va'dasida turmasligini bilardik. Islom diyori ekanligini shariat asosida isbotlab berdik. Endi bundan buyog'ida erkak bo'lsa gapida turish kerak. Manot va illatga ko'ra O'zbekiston islom diyori, Qirg'iziston islom diyori, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, O'rta Osiyo, Yaqin Sharq, O'rta Sharq, Falastin islom diyori. Andalusiya, Ispaniya islom diyori, davlati kufr davlat bo'lsa-da. Tushunyapsizmi? Mana shu istilohlarni odamlarga tushuntirishdir maqsadimiz. Mana shu istilohlarni ilmiy asosda odamlarning zehniyatiga taqdim qilish edi. Alhamdulillahi robbil alamin, samimiy musulmonlarimiz bundan katta manfaat olishdi. Mayli bizni yutqizdi, yutdi deyishaversin. Bahs, bizni bahsimiz u ring maski chiqib bir-birimizni urib, ag'darib, hammaning ko'z o'ngida ko'rinadigan. Ilm egalari ko'rib turibdi ularning knockdown bo'lganligini. Ular o'ziga keladigan odamlar emas. Arabiy matnni o'qiyapti. Inna kulla darin mudofaatin deyapti. Mudofaatin. Mudofatun innani xabarini mudofaatin deb o'qiyapti. Men keyin ishdim gaplarni ustiga qorishib ketganligi uchun. Oddiy bitta arabiy matnni inna kulla darin mudofaatin deb o'qiyapti. Shu odamga dinini, aqidasini, e'tiqodini, maslagini topshirib qo'ygan odam juda bechora odam, juda ham bechora odam. Inna kulla darin mudofaatin deb o'qiyapti shuni. Qaytarib ko'ringlar, men arabiysini kesib qo'yarman. Shu darajadagi saviyasiz odamlar O'zbekistonni dorul kufr, dorul islom masalasini qanday qilib hal qiladi, qanday qilib? Shuning uchun birodarlar, xursand bo'ldim manot va illat haqidagi savollaringizga. Bu katta bizning yutug'imiz. Alhamdulillahi robbil alamin, mana natija shu.